kimlar uchundir avliyo darajasida ko'tarilib math etiladigan inson yana kimlar uchundir telba yoki umuman e, bir o'zicha chapani bir jangari insonga o'xshatib talqin qilinayotgan bu inson musajon can, bobojonov bo'ladi va biz o'sha olis andijonni olis marhamatida uni xonadonidamiz demak bugun biz tayyorlagan video sizga ham qiziq bo'ladi deb umid qilamiz marhamat bemalol biz bilan birga navbatdagi videomizni tomosha qilishingiz mumkin birovni kofir deyishdan oldin shu uh, hadisni eslab qo'ydnglarki rasululloh salllohu alayhi vasalami hadislari bor birov boshqa bir insonni kofir deb ayblasa yo o'zi kofir yoki yo, narigi odam kofir deb atagan shuning uchun qo'rqishimiz kerak mani qo'limda juda ko'p isbotlar bor chunki man islomshunosman o'zim uh, bularni ularni soo shariatni to'gri o'taganman haligi tariqat bilan shug'ullanaman kubraviya tariqatiga moyilligim bor mani chunki ham jahriya ham xufiya zikrni yaxshi ko'raman man shu ilm haqida gap ketganda shu uh, bizni islom dinini aqidasida to'rtta narsa inobatga olinadi birinchisi aqlga to'g'ri keladigan ilmlar deyiladi aql ya'ni aqlimizni ko'rib ushlab uni bilamiz uh, ikkinchisi bu uh, ilmni turi uh, qur'on va hadis ilmi deyiladi bu ilm deganda shu hisobga oliadi manba sifatida narsa uchinchisi farosat ilmi deyiladi to'rtinchisi esa bu ilm tajribadan kelib chiqqan ilm deyiladi buni shayx muhammad sodiq hazratlari ham aytib o'tdilar biz dinimizni aqidasini o'n foizga yaqini boshqa dinni vakillarini tajribsidi o'tgan sari m olamiz chunki insonki foyda keltiryapti deb aytib o'tganlar buni ahli sunna va jamoat aqidasida kitolarida bergan bu narsani qur'on bilan davolatsa bo'ladi demak albatta chunki qur'onda o'nta oyat tushirilgan bu to'g'risida qur'onda shifo ekanligi to'g'risida ma'lumot berilgan har bir odmni o'zini jini bor biz o'zbek tilida masalan o'zimiz bilgan holda jinim suymayapti degan gapni gapiramiz qur'onda qof surasi yigirma yettinchi oyatda shu har bir odamni o'zini qorin deb ataluvchi jini bo'lishini aytyapti ya'ni shuningdek qur'onda yana boshqa oyatlarda ham aytiladiki har bir odamga bitta jin va bitta farishta beramiz deyapti musulmon va kofir jinlar va davolovchi jinlar ham bo'lishi mumkin davolovchi jinlar hujum qiluvchi jinlar bor masalan odamni ko'zi bor deydi odamni ko'zi bor deydi o'sha ko'zida jini bo'ladi manga o'sha yonimdagi odamni jini hujum qiladigan bo'lsa dam solayotgan paytimizda bizga hujumlar bo'ladi amaliyotimizda chunki bizni hushimizda yoki bo'lmasa yok e, vahima soladi yuragimizga qo'rquv soladi yoki qon tomirlar yurib ketayotganini bilib qolamiz biz shunda o'shalar quvib chiqaradi uni bizni himoya qiladi